sog' bo'linglar hammalaringni duo qilyapmiz ilohim shu joylarga kelish yaqinlar ota onalar bilan birgalikda ziyorat nasib qilsin ilohim hozir bu issiqlarda juda ko'p ham yurtlarimizga aytyapmiz kabaga borishda ham kechki payt va sahar qilinglar kunduz o'zlaringni ehtiyot qilinglar b sabab bu yoqqa kelgan hamyurtlarimiz haj uchun kelganmiz shuning uchun hajga o'zimizni ehtiyot qilib turishimiz kerak inshaalloh robbil alamin chunki hamma yurtni issig'i boshqacha havosi boshqacha bo'ladi biz yurtdan kelganlar bu issiqlarga ko'nikmaganmiz quyosh urib qo'ysa ham ancha bemor bo'lib qolyapti ojilarimiz shuning uchun ko'p maslahat beryapmiz o'zn ehtiyot qilinglar deb umuman kelganlar oshu yerda ko'rayotganlar bo'lsa shu yerga kelib kemoqchi bo'lganlar bo'lsa sizlarga tavsiyada shu e, amallarni to'liq va chiroyli bajarishlik uchun o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak sog'lig'imizga ehtiyot qilishimiz kerak boshida kelganda odam juda g'ayratli bo'ladi o'zini urintiribdo'y juda ko'plari yotibdi ya'ni oyog'i yani. og'rib qolgan shunaqa har xil holat o'zini e, urintirmaslik kerak bu joyga nimaga kelganligimizni unutmasligimiz kerak biz bu joyga haj qilgani kelganmizda haj qilgani kelgan odam o'zini haj ibodati uchun chiroyli o'zini ehtiyot qilib turishi kerak shu bilan birga kelganlar va kelmoqchi bo'lganlar bo'lsa biz bu joylarga do'kan aylangani ko'cha aylangani oshxona aylangani kelmaganmiz chimadan chimadan yuklarni olib ketgani kelmaganmiz balki chemadan chеmodan savoblarni olib ketgani kelganmiz inshaalloh robbul alamin shuning uchun sizlarga mani tavsiyamda kelganda do'kon aylanish sang'ib bekor yurish bekor vaqtlarni bekor o'tkazish bu narsalardan yiroqda bo'lishimiz kerak chunki bu joy g'animat ollohbuyuk buyuk o'zi buyuk qilib qo'ygan zot shunaqangi buyuk joylardamiz shu joylarga kelganda bitta do'konda bor narsalar bizda ham bor hammasi bor kerak bo'lsa buyerdan arzon lekin bizda kaba yo'q to'g'ri maqomi ibrohim yo'q hajarul asfal yo'q safo marva yo'q arofot yo'q muzdalifa yo'q mino yo'q shaytonga tosh otish yo'q degani shularni g'animat bilish kerak bu joyda vaqtlarimizni bekor o'tkazmasligimiz kerak gaplashib uxlab bekor yurib do'kon aylanib narsa ko'tarib sizlarga tavsiya o'sha hojilarni ziyoratga borganda ham bir narsa olib olaman manga nima olib keldingiz degan gapni gapirmaslik kerak chunki bu joyga yana qayta aytaman tavba qilib ollohni beshinchi rukuni bo'lgan haj amalini bajarishiga kelingan bu joyga kelgan odamdan faqat duo umidida bo'lishimiz kerak narsa umidida emas Ha, biz ha, bu joyga kelganlar chimadan chimadan yuk emas balki chimadan chemodan balki vagon vagon sovib olib ketish harakatini qilishimiz kerak shunda inshaalloh yaxshi bo'ladi go'zal bo'ladi alloh kelmaganlarni kelishlarini nasib qilsin ilohim ota onalar bilan birgalikda kelib shu joyda chiroyli ibodatlar